Salom do'stlar, bugun biz 2015-yilgi Amerika komediya melodramasining Escort nomli syujetini tahlil qilamiz. Natali bu shahvoni eskort ayoli. U pul uchun erkaklarga xizmat ko'rsatishga majbur, chunki u talabalik davridagi yoqimsiz voqea tufayli normal ish topa olmaydi. Alohida va vositachilarsiz ishlaydigan qiz mijozlarni topadi va ular qanchalik iflos va jirkanch ko'rinmasin, ularning istaklarini bajaradi. Natali har kimning ehtiyojlarini qondirishga tayyor. Hatto o'zini yosh boladek ko'rsatadigan yoki yomon xulq-atvori uchun uni jazolashni talab qiladigan maniaklarga ham. Ularning barchasi unga qisman zavq bag'ishlaydi, chunki qiz yaxshi pul topadi va o'zini to'liq ta'minlay oladi. Mich omadsiz jurnalist bo'lib, u jiddiy munosabatlardan qochadi va birinchi uchrashgan qizi bilan sevgi qilishni yoqtiradi. Eng yaxshi do'sti vaziyatni to'g'rilashga yordam berishga qaror qiladi. Michni shirin va odobli qiz bilan uchrashishga taklif qiladi. Unga qiziqish bildirmagan Mich katalar uchun film tomosha qilish uchun hojatxonaga yashiranadi. U sevib qolishni istamaydi va ilovadagi qizlar bilan tanishishni afzal ko'radi, chunki ular oddiy va har doim nimani xohlashlarini bilishadi. Ularning uchrashuvlari kamdan-kam hollarda 5 daqiqadan ko'proq davom etadi, ammo bu yigit uchun biroz zavqlanish uchun yetarli edi. Kechqurun taqdir Mich va Natalini bar yonidagi restoranda birlashtiradi. Odatdagidek qiz o'z xizmatlarini bir kechaga 3000 dollarga taklif qiladi, ammo Mich zavq uchun pul to'lashga odatlanmagan. U uni osongina erishish mumkin bo'lgan qiz deb atab, u bunga javoban qizdan bir talay gap eshitadi. Chunki Natali o'zini eskort xizmatlari deb atab, o'zini qadimiy kasbning vakili deb hisoblamaydi. Ketishidan oldin qiz nufuzli universitetni tugatganini tan oladi va bu o'qimishli oson erishish mumkin bo'lgan qizlarni uchratmagan jurnalistni biroz hayratda qoldiradi. Bir necha kundan so'ng Michning hayoti dars keta boshlaydi, chunki xo'jayin uni ishdan bo'shatishga qaror qiladi. Tahririyatda qisqartirish rejalashtirilgan edi. Mich esa boshliq bilan yaqin munosabatlarga kira olmaydigan yagona odam bo'lib chiqdi. U hech qachon qiz hamkasblari bilan raqobatlasha olmasligini anglab, jurnalist gazetani tark etadi. U tez orada tushkunlikka tushib, o'ziga bo'lgan ishonchni yo'qotadi va chiroyli qizlar bilan tasodifiy aloqadan tasalli topishda davom etadi. Bir necha hafta o'tgach, Mich yangi ish topishga qaror qildi, ammo barcha tahririyatlar uni rad etishdi yoki umuman bepul ishlashni taklif qilishdi. Jur'at etgach, u moda jurnaliga murojaat qiladi, ammo bu yerda ham Michni professional jurnalist deb hisoblamay rad etishadi. Ammo bu yerda ishlashni juda xohlagan Mich tez orada ularga juda qiziqarli maqola bilan tashrif buyurishga va'da beradi. Uning maqolasi kimlardir tushunib yetgandir, Natali haqida bo'lishi kerak edi. Ro'zg'or bilan bog'liq muammolar ham o'zlarini eslatishdi, chunki yigit kvartirani ijaraga olardi, hozirda esa unga kvartiraga to'lashga ham pul qolmagan. Kechqurun u Natalini barda topishga harakat qiladi, lekin o'zini juda shubhali tutadi. Barmen Michning politsiyachi ekan yoki emasligini tekshirmoqchi bo'ladi, ammo bu jurnalistga yoqmaydi. Natali bilan uchrashgandan so'ng u unga yordam berishini va qiziqarli maqola uchun tadqiqot obyekti bo'lishini so'raydi. Lekin qiz bunga mutlaqo qarshi, chunki u shaxsiy hayoti va ishi ommaga oshkor bo'lishini istamaydi albatta. O'sha kuni kechqurun Natali mijoz bilan uchrashadi, ammo bu mijoz unga taqiqlangan ishlarni qilmoqchi edi. Natali o'pishishga mutlaqo qarshi va erkak uni kuch bilan o'pishga harakat qiladi. Buning uchun qiz uning qorniga zarba beradi. Do'sti bilan maslahatlashganidan so'ng Natali uni himoya qila oladigan odamni topish yaxshi bo'lishini tushunadi. Soqchi bilan pul bo'lishni istamay, u Michga qayta qo'ng'iroq qiladi va uning hikoyasini bosh qahramoni bo'lishga rozi bo'ladi. Agar albatta u doimo qizning yonida yursagina. Birinchi navbatda ular yigitning tashqi ko'rinishini o'zgartirishadi. Doimiy ravishda Natalining yonida bo'lgan Mich shokka tushadi, chunki eskortdan tashqari qiz og'ir xarakterli bolalar uchun matematika o'qituvchisi bo'lib ishlaydi. Biroz vaqt o'tgach, Mich Natalining eng yaqin do'sti bilan uchrashadi va uni eskort dunyosiga olib kelgan odam ekanligini bilib oladi. Qiz juda yoqimli ish uchun oson pulni yaxshi ko'rardi, shuning uchun u bu ishni davom ettirmoqda. Shu bilan birga Natali boshqalar singari o'ziga kerakli summani yig'gach, bu ishini tugatishini aytadi. Kechqurun juftlik barga borishadi va
Mitch qizni kuzatishi kerak. U boshqa erkaklar bilan uchrashmoqda. Mehmonxona xonasini qo'riqlayotganda yigit Natali orgazmni soxtalashtirayotganini tushunadi. Bu narsalarni Natali yaxshigina choychaqa olish uchun qilardi. Tez orada Mitch va Natali birga ko'proq vaqt o'tkazishni boshlaydilar va ko'plab o'xshashliklarga ega bo'lgan do'st bo'lishadi. Bir kuni kechqurun ko'pol erkaklar qizga yopishib olishadi va Mitch uni himoya qilishi kerak. Shu yerning o'zida Mitch qizning xiyla-nayranglarini fosh qiladi. Ya'ni Natali Mitchni o'z soqchisi sifatida olib yurishini. Xabarni olgach, yigit ketadi va Natali shubhali ko'rinadi. U yigitning tez-tez kimdir bilan SMS yozishayotganini ko'rdi, lekin u undan nimani yashirayotganini tushunmadi. Natali Mitchni kuzatib borishga qaror qilib, uning ketidan boradi. So'ngra qarasa yigit Arzon kafe hojatxonasida birinchi uchrashgan qizi bilan muhabbat qilayotganini bilib oladi. Bundan keyin Mitch Nataliga tanishuv ilovasi haqida aytishga majbur bo'ladi. Shundan so'ng juftlik jinsiy yo'l bilan yuqadigan kasalliklar yo'qligini bilish uchun test natijalari va klinikalarda tez-tez tekshiruvlar bilan maqtanishadi. Uchrashuv natijalariga ko'ra, Mitch nafaqat Nataliga juda chiroyli ekanligini, balki otasi bilan uchrashish uchun o'zini qiz do'sti qilib ko'rsatishni ham so'raydi. Mitch hammani uni yaqinlikka berilib ketgan deb hisoblashidan xavotirda. Shuning uchun u yaqinlarini qiz bilan tanishtirishni xohlaydi. Ertasi kuni ertalab juftlik qishloq uyiga borishadi va Mitchning otasi boy odam bo'lib chiqdi. U ilgari konsertlarda to'liq stadionlarni to'plagan, ammo hozirda yolg'iz va ko'p sport bilan shug'ullanadi. Oila a'zolari Natalidan mamnun. Axir ular u nafaqat bolalar o'qituvchisi, balki erkaklarning ehtiyojlarini qondiradigan eskort ayoli ekanligini tushunishmaydi-da. Kechki ovqatdan so'ng Mitch otasi bilan yolg'iz gaplashishga qaror qiladi va qarz so'raydi. Ammo Natali ularning suhbatini eshitganini bilmasdan rad javobini oladi. Biroz vaqt o'tgach, juftlik Emilyni do'stlari bilan uchrashishga olib borishadi va suhbat davomida birga vaqt o'tkazishga qaror qilishadi. Natali o'zining mukammal ma'lumot ega ekanligini va bundan ham yaxshiroq natijalarga erishishi mumkinligini tan oladi. Lekin u sevgi bilan shug'ullanishni yaxshi ko'rardi. Yakuniy imtihonlardan biroz oldin u uchrashgan barcha yigitlarining ro'yxatini tuzdi va uni do'stlariga yubordi. Shunda hasadgo'y qizlardan biri uni internetga joylagan va natijada buni hatto televizorda ham namoyish etishgan. Buning natijasida Natalining hayoti ostin-ustun bo'lib ketgan. Uning birgina ismi aytilishi barchaga u yengil tabiat qiz degan tushunchani bergan. Natijada qizni hech qayerga ishga qabul qilishmagan. Kechqurun Natali va Mitch Emilyni uyiga olib ketishadi. Uyda Emily bilan juftlik film tomosha qilishadi va keyin yotoqxonaga borishadi. Mitch Natalining yonida yotishga qodir emas va u uxlash uchun joy tayyorlamoqda. Natali yordam beradi, ammo shu payt ular orasida sevgi uchquni paydo bo'ladi. Ular juda ehtirosli o'pishishadi. Va keyin nima bo'lganini o'zim aytmasam ham tushunasiz degan umiddaman. Ertalab Natali yigitni uyiga olib boradi va uning iqtisodiy muammolarini bilib, ozgina pul beradi. Qiz sog'lig'ini tekshirish uchun klinikaga ketayotganda Mitch yana bir oddiy go'zal qiz bilan uchrashadi, lekin u endi hech kimni seva olmasligini tushunadi. U Natalini sevib qoldi va u bilan birga bo'lishni xohlaydi. Shuning uchun u qizni qo'llab-quvvatlash va birga vaqt o'tkazish uchun klinikaga boradi. Biroz vaqt o'tgach, Mitch do'sti bilan janjallashadi. Chunki Mitch yengiltak qizni sevib qolgan edi-da. Natali o'z ishini davom ettirmoqda, ammo Mitch bundan umuman mamnun emas, chunki u har kuni qizni kuchliroq rashk qiladi. Ko'p o'tmay, do'sti va oilasi Mitchning psixolog bilan reabilitatsiya qilish va birinchi uchrashgan qizlari bilan yotishni to'xtatishga kelishgan. Bunday imkoniyatni e'tiborsiz qoldirib, Mitch Natali bilan yana uchrashadi va uning o'ziga yangi mijoz qidiruvini kuzatib boradi. Va bu galgi erkak ham qizga qo'pol muomala qiladi. Shunda Mitch unga hujum qiladi va qattiq uradi. Qiz uning xatti-harakatlaridan xafsalasi pir bo'ladi. Lekin nima bo'layotganini tushunishga urinishlar janjal bilan tugaydi. Bu juftlik psixologik travma qurbonlari ekanliklarini tushunishadi. Natali erkaklar bilan pul uchun uchrashadi, chunki u rad etilishdan qo'rqadi va Mitch munosabatlarga tayyor bo'lmagan go'zallar bilan zavqlanadi, chunki unga bolaligida unchalik e'tibor berishmagan. Janjaldan keyin Mitch va Natali o'z hayotlarini davom ettiradilar. Natali
Charlie har doimgidek yaxshigina pul evaziga oilaviy keksa erkaklarni xursand qilar edi. Mitch esa bu qiz haqida maqola yozishga harakat qilardi. Bir necha hafta o'tgach, u ishdan voz kechish uchun moda jurnalining ofisiga qaytadi. Ayol bunday o'zgarishlardan hayratda qoladi. Axir ilgari Mitch ular bilan ishlashga tayyor edi. Nima sababdan bunday qaror qilganiga tushuna olmayapti. Natalini tanishuv xonasida topgan Mitch, u bilan shaxsiy suhbatlashish uchun boshqa turmush qurgan mijozni haydab chiqaradi. Yigit qizni sevishini ilk bor unga aytadi, lekin javob olmaydi. Natijada uni abadiy tark etadi. Bir necha oy o'tgach, Mitch barcha nashrlarni ortda qoldiradigan eskort qizi haqida ulkan maqola nashr ettiradi. Ayni paytda Natali o'ziga munosib ishni topgan. U yerda uning o'tmishi emas, balki insonning ta'limi va qobiliyatlari qadrlanadi. Xo'jayinning qizi internetda ta'qib qilingan, shuning uchun u qizni xafa qilmoqchi emas. O'zini anglashga intiladigan Mitch reabilitatsiya kursidan o'tadi. Tez orada u otasining oldiga keladi va tushunadiki, uning otasi o'z figurasini yaxshi holatda saqlash dan ko'ra ko'proq chekishni yaxshi ko'rar ekan. Maslahatlashib Mitch uning baxt saodati uchun kurashish kerakligini tushunadi. Bir necha daqiqadan so'ng u Natalini o'z ostonasida ko'radi. Qiz uning u haqidagi maqolasini ushlab turar edi. Keyin esa qiz yigitga o'z sevgisini izhor qiladi, lekin javobni kutmasdan ketmoqchi bo'ladi. Ammo Mitch o'z sevgilisini qo'yib yubormoqchi emas. Yigit qizni to'xtatadi va umrining oxirigacha birga bo'lmoqchi bo'lgan qizdan bo'sa oladi. Shu tariqa film o'z nihoyasiga yetadi. Hurmatli do'stlar, agar film sizlarga yoqqan bo'lsa, iltimos videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'ling.